Diqqat, shoshilinch xushxabar. O'zgidrometning xabar berishicha, bugun O'zbekistonda sovuq biroz chekinadi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 15 ming so'm egasi bo'lasiz. Diqqat, bugun kunduz kuni O'zbekiston bo'yicha yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin. Yo'llarda yaxmalak yuzaga keladi va harorat 5-10 daraja sovuq bo'ladi. Tog'li hududlarda ham yog'ingarchilik kutilmaydi, lekin qor ko'chish xavfi e'lon qilindi. Yo'llarda muzlamalar yuzaga kelishi mumkin. Harorat 3-8 daraja sovuq bo'ladi.